Qo'limda so'nggi tosh qoldi, yovimga otmoq istayman. Ko'zimda so'nggi yosh qoldi, amalga yetmoq istayman. Nishonga ol. O't och. Otaginalarim ketdi Dorul Baqoga. Na asrab qololdim, na birga boroldim, na mudhish tarixni o'zgartiroldim. Qani ko'raylikchi, bu yillar to'zoni yana qayga boshlar? 13-asr Xorazm shohlar. Hamma tayyor tursin. Piyoda sipohlar. Kuchimiz ortgusi. Tongda yetib kelar qo'shni xayrixohlar. Tongda jang. Ruxsat. Menga Temur Malikni chorlang. Assalomu alaykum. Hormang. Kimsiz? Chodirimda. Ne istak yashulli? O'zim shunchaki xazna halal berdim shekilli. Uzr, hayajondaman. Aytolmaysizmi, hozir qaydaman? Meni chodirimda. Buni bildim. Aynan qaysi joydaman? Meni huzurimda. Joyni nomi bormi? Tafakkur qilaychi o'zim shuurimda. Xo'sh, 13-asr, chodir, sarkarda. Adashib kirmagandirsan har holda. Qon to'kishga na hojat. Avval tanishaylik. Kamina professor bo'laman, o'rtoq. Sen uchun Sulton Jaloliddin. Mangu berdimi? Choparmisan? Gurganchdan maktub keldimi? Gurganchni boy berdik. G'animning ilkiga. Arslon o'z dashtini topshirdi tulkiga. Toju taxt talashib qavmu qarindoshlar, dushman qarshisida qoldik kulguga. Mansab, yeru boylik, hokimiyat deya it kabi yopishib bir-birin etiga. Haramlaridagi momiq bo'lishda dimiqqan chaqaga qimmat boshlarni, ertami kech uzilajak arzon jonlarni ravo ko'rmadilar vatanning erkiga. Qo'ldan ketgan imkon qaytmaydi ertaga. Ayrilgan ayiqning tishlariga yem, bo'linganni bo'ri g'ajiydi yurtida. Kech anglab yetdilar. Men-da kech qoldim. Kechar Xorazm yurt, vatan, onajon. Noma qani? Bir qoshiq qonimdan keching sultonim. Maktub meni o'zim. Maktubki naq 8 asr bitilgan. Zamondan zamonga, suronli yillardan, dillarga dillardan olib o'tilgan. G'irrom siyosatlar, ayyor tuzumlar qo'lida yirtilgan, olovga otilgan. Vali xalq o'z qalbu xotirdan qayta oqqa ko'chirgan. 70 avlod qo'lida bayroqday tutilgan. 8 asr o'tib, yana avlodlar siz tomon uchirgan. Menman o'sha maktub. Yo Rab, marhamating naqadar ulug'. So'yla hammasini batafsil to'liq. So'yla, kelajakda ozodmi vatan? Tuprog'ida erkin yasharmi millat? Shukr, vatan ozod. Alhamdulillah. So'ylayver otaxon. Yana ne xabarlar? Yurtda monopoliya qilib olgan bir ikkita tanballar. Sizniki bilan solishtirganda bizniki bezarar. Tinchlik bor, halovat. Muammoimiz asosan ekologiya, daraxt chopishlar va changlar. O'pka ham ketdi zanglab. Qilichingizni ko'tarib qaniydi borsangiz, choparmon u monopollarni boshini osangiz. Yo, bular 100 yillik daraxtlarni chopib, bunday archa ekib qo'yadi, ko'rsangiz. Mana hozir to'yib nafas olyapman. Zavod yo'q, monopoliya yo'q, toza havo, tabiat. Qanday go'zal damlar. Lekin ostonada mo'g'ullar. Har davrningki o'z tarozusi bor. Ayt. Nihoya topmishmi so'ronli janglar? Shukur, bizda jang yo'q. Iloyim bo'lmasin ham. Siz-ku jang deysiz. Hozir armiyaga borishdan ham qo'rqib qolgan. Harbiy xizmatdan qochadi ba'zi yosh yalanglar. Ayt. Bizni ham tarix muhr etmishmi? Ulug' ustunisiz tarixning, o'tmishning. Sizni qahramon deb biladi millat. Lek parokanda bo'ldi biz qurgan davlat. Bu saboq bo'lsin kim kelajak avlodga. Erkni burgut bo'lib berkiting qanotga. O'tkir tumshuq temir tirnoqlarda himoya eting. Bir qarich yerni ham topshirmang yotga. Bilingkim, ming bitta dushmandan ko'ra bir xoin ming balo keltirar yurtga. Peshonaga bitgan birgina vatan ketsa boz berilmas odamzodga. Sind daryosi uzra jang kutayotir. Ayt. Mo'g'ul mahv bo'lib qaytarmi ortga? Bizga qanday yoziq hozirlar taqdir? Arslon changalidan omon chiqqan sher chiya bo'ri qo'lida jon berdi oxir. Sharaf ila zafar bo'lmasmi nasib? So'yla Mo'ysafid. Nasibdir sultonim. G'alaba nasib. Ming yilki tarixni titratgan arslon mo'g'ullar qo'lida bo'lmagay asir. G'oliblik emasmi? Sizday qahramon el qalbida tirik naq 8 asr. O'zgartirib bo'lmas. Taqdiri azal haq. Qilich bering sulton. Men ham jangga taxt. Ruhimga ruh qo'shding. Tashakkur otaxon. Bu jang meni jangim. Sen ortga qayt omon. Tong yaqin, jang yaqin. Xayr, fursat yetdi. Vatan omon bo'lsin, el bo'lsin omon. Xayr otaginam. Xayr qahramon. Tarix bitiklari o'zgarmas har dam. Boqiy umr sari olg'a sarkardam. Chechakday ko'p olamda elat. Biri yashnar, biri so'ladi. Xalq bo'ladi biz degan millat, men degan xalq millat bo'ladi.